yine Kosonsoylarda admini Okulxon bilamiz. Hozir bizga Kosonsoyda eng güzel joylarni shu yigit ko'rsatadi. Havalı. Hazır mana Namanganda markazda 35-40-45 gradus ısırdı. Bu yerde judayam salqin. Hatta soğuk otyapsan da. Soğuk otyapsız da. Hatta soğuk otyap. Demek ana bu yerde bollar çömülüp yürüptü. Mana bu yerde judayam chiroyli daraxtlar mana. Ajoyib maskan. Kelishlaringizni tavsiya qilamiz. Mana Kosonsoyga kelishlaringizning bitta asosiy omili mana shu yerdagi dam olish maskani. Bu kış ne masma akı? Hozir ayni damda Qutb tog'ani bog'idamiz Kosonsoyda. Xullas Andijon marojnasiga dam. Kosonsoyga kelsalaringiz shahrab muzqaymoqlardan yeb ko'rishlaringizni tavsiya qilamiz. Agarda jonli masjidning yonida sotiladi. Oq masjidga kirishda yosaf Kosonsoylarda admini Okulxon bilamiz. Hozir bizga Kosonsoyda eng güzel joylarni shu yigit ko'rsatadi. Xohlasa. Hozir obshay bega chiqib qolamizmi, chiqib olmaymizmi? Bega chiqish uchun har tarafdan o'tsin. Hozir men
Ana Oqilxon Qozon soyida qayerda ketyapsiz hozir? Biz ayni damda Qozon soyining eng o'sha so'lim bahavo joyi, ya'ni mahalliy tilda aytganda zona otdixa deydi, ya'ni dam olish maskani degan joydamiz. Olmazor bilan Obodni chegarasida katta soy bo'yida mana o'zerada maza qilib. Mana qarang, havoni hozir mana Namanganning markazida 35 40 45 gradusgacha issiqda. Bu yerda juda ham salqin. Hatto sovuq o'tyapman men hozir. Sovqatyapsiz-a? Hatto sovqatyapsiz. Demak, mana bu yerda bolalar cho'milib yuribdi. Mana bu yerda juda ham chiroyli daraxtlar mana ajoyib maskan. Kelishlaringizni tavsiya qilamiz. Mana Qozonsoyga kelishda yana bitta asosiy omili mana shu yerdagi dam olish maskani. Bu yerda mana nima deydi buni? Motorli qayiqchida mana bu yerda aylanib bemalol ko'rib, to'g'rimi? Ajoyib joylar. Toy zona oddiy. Oqizman, mana tushab turibman. Hozir sizga biraz zo'r nima qara ko'rsatdim. Nega zo'rasiz, qarang? Joydamiz bu, juda ham bir salqin joy ekan. Damda tabassum dam olish maskanidamiz va ko'rib turganingizdek, bu dam olish maskani deyarli barcha joyda mana suvlar oqib o'tadi. Bu suvga mana tarvuzlarni qo'yib, muzdak iste'mol qilishyapti. Juda ham salqin mana daraxtlar ostida. Hozir shu atrofda g'or bor deyapsiz. O'sha yerga bor. Demak, hozir g'orni borib ko'ramiz. Xo'p. Oqilxon, siz maqtagan mana shu g'ormi, mana shu yer? Xuddi shu yer. Bu yer nima deydi? Endi sun'iy ravishda qurilgan bo'lsa-da, lekin ichkarisiga o'tib kirib ko'ramiz. Juda ham salqin va chiroyli joy. Qo'rqinchli emasmi axir? Yo'q, yo'q, qo'rqinchli emas. Bu yerda o'tirib, mana muzqaymoq yeyishingiz mumkin. Ho, ana. Xolos. Bu haligi shaxtyorlarni g'origa o'xshar ekanda, mana mana o'tiradigan joylar bor ekan. Mana bu yerda bitta xonasi bor. Ana. Mana stollari bor. Mana o'tirib, bemalol o'tirib. Birinchi. Bu yerda svetlarni doim yoniq turadimi yoki o'chiq ham turadimi? Endi odam kelsa yoqib qo'yishadi. Odam kelmasa o'chiq turadi. Aynan, albatta hamkorlik ham kerak. Demak, mana shu bir 7 ta 8 ta xona bor ekan. Lekin mana xona menga yoqdi. Ayniqsa mana qop qorong'i ekan, sveti ham yo'q ekan mana shu yerda, qarang mana. Yasmo burchakka o'tib olibdi. Bu yerda shu nima deydi, tosh asrida yashagan odamlarni qanday qiyinchiliklar ko'rganini yoki qanaqa sharoitda yashaganini tushunish mumkin, his qilish mumkin. Mana bu yerda tepada ochiq joylar ham bor ekan, havo. Aha, albatta havo kirish uchun. Lekin zo'r joy ekan. Qaytdi gunda. Endi ko'pincha o'sha fuqarolarimiz kelib, odamlar bu yerda o'tirib, do'stlar davrasidan shashinglar pishirishadi. Xullas, mana og'zidan soy o'tgan, mana maysalazorni ustida o'tirib olib, xullas dam olishga juda ham qulay joy. Qolaversa, bu yerda g'orimiz bor. G'or ham bor ekan, mana g'orni ichidan tepaga yo'l bor. Xullas, mana shu tepaligini eng tepasiga chiqishingiz bo'ladi. Bu tepadan yana ham atrof yuzaroq chiroyli ko'rinadi. Qolaversa, mana suvni ovozida bu yerda dam olish odamga relax, vaqt qoladi. Mana shu yerda, mana shu yerda lokatsiyasini olamiz. Shu keluvchilar uchun juda ham ajoyib. Mana shu yerda oldim, mana ko'rdim. Orlarni, g'or degan joyda mana montajdan shu o'rni. Mana hozir ayni damda biz Muhiddin tog'ani bog'idamiz Qozonsoyda. Muhiddin tog'a, mana aytingchi, mana shu bog'ingiz qancha maydon qancha? Mana shu, 12 ta bog'.
konserde 3 bu yıl 3 yıl oldu. Bana meyve getirdi taraflarım. Çok oldu. Ben çok da 60 tık olma var. 60 tık olma var. Gelos. Aa, şimdi kadar narsaları ekip bana mazut dolarını kalan 3 yılda çünçelik. Halkın gördü. Anan içeriklerde kılak olup dam oluş yolları kılıyorum. Demek recede bir de dam oluş yolları kılıyorsun. Haa, maçlar. Kim onlar kese? Dam oluş kılıyorsun. Zor. Yollar. Zor. Acayip. Karay, hakiki bu otlar değil mi? Kuryası bu otlar değil mi? Allah dua gündü mü? Bu. Birin de değil mi? Ana indi aka bizim navbatdagi manzilimiz o'sha kosmosovning o'zini tabiiy haqiqiy mahsuloti, ya'ni kosmosovning brendi muzqaymog'ini hozir ko'rib sizlarga ko'ramiz. Ya'ni shahrab muzqaymoqlari. Shahrab muzqaymoqlari. Bu mana shu yerda sotiladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Biz solingchi muzqaymoqdan. Oqilxon rasm maqtayapti. Ha, o'shanga soling. Bu ham jihatidan gap-so'z bo'lishi mumkin emas, hozir tatib ko'rasiz. Demak, endi bemalol Andijon muzqaymoqlari bilan raqobatlashsa ham bo'ladi. Bu qolaversa, mana issiq kunlarda bu davo sifatida o'sha qadimdan ishlatib kelingan bu mahsulotimiz. Demak, issiq urganda, tomoq og'rig'ida, ichak faoliyatlarini yaxshilashda demak foydali ekan. Immunitetni ham ko'taradi. Xullas, Andijon marojnasiga dam. Kosonsoy kesilariz, shahrab muzqaymoqlardan yeb ko'rishlaringizni tavsiya qilamiz. Markazlari bordimi sotadi hozir? Bittagi. Ha, ekta jonli masjidning yonida sotadi. Oq masjidga kirishda dosaf